Namoz o'qimaysanmi? Unda mana seni nima kutayotganini eshit. Sen namoz o'qimaysanmi? Unda tingla. Qayerga olib ketilayotganini bilib qo'y. Namozni tark etganlar uchun do'zaxning eng tub joyi saqor tayyorlangan. Ko'zingni ochasan, bu tong emas, bu qiyomat kuni. Farishtalar seni tortib olib ketishadi. Va birinchi savol, namozlaring qani? Uni saqor do'zaxiga olib boringlar. Saqor oddiy do'zax emas, bu joyda olov so'nmaydi, azob tugamaydi. Sen 70 yil pastga qulaysan. Qorong'ulik, umid yo'q. Yuraging o'zingni tashlaydi, lekin o'lim ham berilmaydi. Terilaring yonadi. Alloh ularni qayta tiklaydi. Yana yonasan. Doimiy azob uchun. Sen yig'lab yolvorasan. Yo Robbiy, meni qaytar. Yana bir imkoniyat. Ammo farishtalar aytadi: "Axir sen hayotda har kuni azon eshitarding, ammo rad etarding. Endi sening ovqating zaqqum, ichimlik qaynoq yog'li suyuqlik. Sen hali tiriksan. Bu xabarni eshityapsan. Demak, kech emas. Namozga qayt. Bugun, hozir, ertaga kech bo'lishi